Haq keldik. Qishlog'imizni eng zo'r tabibiga keldik. Doktorga olib boringlar. Ko'rdik hozir bitta doktoringizni. Jiret, tez. Kutib oling, Kibra opa chiqyaptilar. Alo. Tushuntirib yubor. Alo. Ha, o'sha adresdan. To'dir manga zonti. Bormi og'riq? Yo'q, og'riq. Nega kelding? Sizni ko'rsam og'riqlar esdan chiqib ketyapti. Voy, manga emas, kelinimga. Kelin tug'mayapti. 9 oy, 9 soat, 9 kun bo'ldi. Hali ham tug'gani yo'q. Ertaga tug'adi. Jorjina qizim, siz yana nega keldingiz? Erim gol urmayapti. Endi uradi. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros. Oh shit. Mumkinmi? Qarab boringlar. Nima bo'lyapti? Mol tepdi opa. Mol mol tepdimi, mol buni tepdimi? Mol buni tepdi. Qani qo'yib yuboringlarchi. Bormi og'riq? Nixuya. Gulul mama, gulul mama.